kecha olib bergan ziragiz boru, o'shani bugun ishxonaga taqib bordim. Qizligi juda ham maqtandim. Hammaga yoqdi. Bitta gap aytaymi? Uyimga suv chelak ketdi. Lekin oyimga hal etmadim sizni. Juda ham qo'rqayapman. Bitta advokat bilan yaqinda o'tiruvdik, aytadilarki 80% ajrim shu telefon orqali. Telefonda bir-birini topgan, telefonda er bo'la turib boshqalar bilan gaplashgan, birovni oilasiga qiziqqan, kimdir boy yashasa o'shani ilib olmoqchi bo'lgan, o'shanaqa shundoq qarab turaman dedi, hali advokatni gapi. Inson hayotga kelganda nahotki faqat yomon fikr bilan kelsa. O'shaning uchun men o'ylaymanki, biz farzandlarni voyaga yetkazamiz, Allohdan umid qilamiz, shular uylangandan keyin qo'sha qarisin, erga tegandan keyin qo'sha qarisin, ota-onani boshini egmasin. Afsuski, bu uylanganlar erga tegganlar. Lekin qizlarimizda hali turmushga chiqmay turib, mana shu lavhani ko'rdik, hali turmushga chiqmay turib birovni oilasini buzadigan qizlar ham bor. Qanday aytaman? Qanday qo'rqmayman? Sizga ishonaman. Xo'p. Telefon juda ham yaxshi. Bundan boshqacha o'rinlarda bir-biri bilan tanishib, topishib, kattalarni maslahatsiz, ularning yo'liga yurmasdan o'zaro topishib turib, yengil-yelpi hayotga o'rganib qolib, havoyi bo'lib, ko'chada u yigit bilan yurib, uni balkim oilasi bordir o'yda. U o'tkinchi narsa. Hali bizani kattalaruz, oylaruz, dadalaruz, qaynota-qaynalaruz etishardi. Erkak kishi yomon yo'lga kirib ketsa 40 yoshgacha qaytadi. Lekin ayol kirsa u qaytmaydi deyishardi. Erkak kishi albatta qaytadi. Chunki bolasi katta bo'lyapti, o'ylantirish kerak, uzatish kerak. O'zini bilgan erkak o'zini yig'ishtirib olay, men nima ahmoqlik qildim qo'ya. Shu topgan tikanimni shu bolalarimga sarflasam, oilamga sarflasam bo'lmasmi deb qaytishi mumkin. Esingizda bo'lsa, o'tgan ko'rsatuvlarimizda qo'shqotillik borasida so'z yuritgan edik. Tabiiyki, mavzu ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Kimlardir erkaklarni ayblagan bo'lsa, boshqalar ikkinchi jins vakillarini qoralagan. Shuningdek, bunga ba'zida turmushga chiqmagan bokira qizlar sababchi bo'layotgani borasida ham fikrlar bildirilgan. Bu borada ko'rsatuv tayyorlash taklifi bilan juda ko'p muxlislarimiz murojaat qildi. Biz shularni inobatga olgan holda mahallalardagi yarashtiruv komissiyalari a'zolari bilan maslahatlashdik hamda ularning ko'rsatmalariga tayanib bir hayotiy voqeani e'tiboringizga havola qilishga qaror qildik. Dastur davomida mavzu yuzasidan ko'pni ko'rgan onaxonlarimiz va mutaxassislarning mulohazalarini ham e'tiboringizga havola etamiz. Onang o'rgilsin, jonim bolam. Mana men hozir gapga borib keldim. Gapda ham o'sha gap, o'sha so'z. Nimaga bunaqa? Nimaga? Va manchi gap topib yurishni bilolmay qoldim. Sen bilan baravar, mana Umida Xolayning qizi. Sen bilan bab baravar qizi. Bitta sinfda o'qigan sali, mana bolasi maktabga chiqdi o'shani. Bu yil birinchi sinfga chiqibdi. Shunaqa bir xursand bo'lib kerilib gapirdi, bilasanmi, odoy tomon bo'ldim mana shularni oldida. Bolam oyday qiz bo'lsang, ko'rmassan. G'ilaymassan. Yo, o'tbotingda kamchiliging yo'q. Uni upo deysan, buni supo deysan. Yoshing ham o'tib boryapti, qizim. Hozir san tanlaysan. Ertaga sani tanlashadi, jonim bolam, sani tanlashadi. Oyi, bo'ldi qiling, yana shumi? O'z juda ham charchadim bugun. Har doim og'zimga urasan. Nima gapirsam og'zimga urasan. Har doim uzukun telefondasan, uzukun telefondasan. Jonim bolam, onang o'rgilsin. Kim bilan gaplashasan shuncha ko'p telefonda. Hozir ham menga dam olgani kiraman deysan, faqat telefonda gaplashasan. Dardingni menga aytgin, ichingda biron darding bo'lsa, yo biron yoqtirganing bo'lsa aytgin, bolam, men o'shanga qarab ish qilay. Ya otangga ham so'rayverib, so'rayverib shunda men xato qilvordilar-yu, jon bolam. Nima deyman, otangga nima deyman? Necha marta chiqding uchrashuvga? Har chiqqaningda so'ranglar adang, nima bo'ldi, nima qo'ydi deb. Nima dey, adangga nima dey, jon bolam? Uzugi yo'q ekan deb aytding. Oyi, menga unaqalaringiz bo'lmaydi. Qanaqa bo'lsin? Sizga shahzoda kelsinmi, ovqat minib? Shahzoda kelsinmi? O'shani kutib o'tiribsanmi?
qachongacha kutasan jon bolam? Bugungi yosh qizlarimiz internetdan foydalanib, telefondan foydalanib, har xil o'zini rasmlarini qo'yib, o'zini o'zi ko'rsatmoqchi bo'lib, birovlarga yaxshi ko'rinib, men juda sevgiga ishqibozman, men shundoq qilib beraman, mundoq qilaman deb erkaklar aldanadigan erkaklar xafa bo'lmasin erkaklar. Shu rasmlarni ko'rib shulay oqib ketadi-da, xotin ham ko'zga ko'rinmaydi vaqtincha. Lekin ular o'ylaydi, fikrlaydi, keyin o'ziga keladi. Lekin u ayol uchun, haliga ikkinchi xotin bo'laman degan ayol uchun bu kech. U bu erni hech qachon o'ziga er qila olmaydi. Guvohi bo'lganingizdek, qiz ijtimoiy tarmoqlar orqali oilali yigit bilan tanishib, unga bog'lanib qoladi. Yigit ham qop-qop va'dalar berib, uni o'ziga maftun etgan. Qizning pinxona bu kechinmalardan faqat u bilan birga ishlaydigan bir opaxon xabardor. Opa, charchamadingizmi bugun? Biroz ish ko'p bo'ldi. Aytma. Bo'shirgan kunimizdan bor ekan, Xudoga shukr. Ish ish deymiz, bir bemalol gaplasha olmadigan. Shu sen nima telefonni o'sha boshini ko'tara olmay qoldingmi? Opa, sen boshqachasan-da. Nega? Fikri darding telefon bo'lib qoldi, tinchlikmi o'zi? Ichim to'la dard, opa. Yorilcha, sen sekin dardlaringni eshitaylikchi. Instagramda tanishgani bola bor edi-ku, esingizdan? Ha, u aytuvdi Murod degan. Qani ham gaplashyapsanmi? Ha, lekin uyimga sovchi kelyapti. Nima qilyapsiz, o'ylanib o'tirib bo'lmasam sovchi kelsa. Lekin Murodni yaxshi ko'rasan, ha? Murod akaning oilasi bor. Uydagilar rozi bo'lishmaydi. Nima qilsam ekan, ha? Oilasi bo'lsa nima tegvon? Ikkinchi bo'p, mana men ham yashayapman-ku. Murod manzi qilasan jinni, tayyor jaraq-jaraq pul. So'kishini eshitmaysan, bir-bir kelib turadi, taginga mashinani olib beradi mana. Mashinani bindirib qo'ygan-ku, yuribman-ku. Birinchi oilasi bormi? Ikkinchi anaqa turmushim men ham. Uyingizdagilarchi? Uydagilarim, voy, uydagilarim mendan kechib borgan. Voy. Zato manzi qilib yashayapman, ko'ryapsan-ku. Yeganim oldinda, yemaganim orqada. Pul desam pul berib turadi, kiyim desam kiyimga olib boradi. Qaynota qaynonani tergaydigan odaming yo'q, asab buzarlar yo'q. Naburot yaxshi, o'ylab o'tirmasin, tegma. O'tirsam shunga ham o'ylanib. Qo'rqma, hammasi keyin ko'nikadi, iziga tushib ketadi. Yaxshi bo'lib ketar. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mana yuribman-ku. Mendan qiyos tayyor mana men. Meni o'ylab sekin ish qilaver. Zato asabing buzilmaydi, bilasanmi? Qaynota bilan yashash o'zi bo'ladimi? O'tdi yana qaynsinglar bor, qaynopalar bo'lsa-chi. Voy bu butun xarxasha qo'ygin. Zato mana yashash. Qiynalmaysan, hammasi yaxshi bo'ladi. Endi qizlarimizga hayronmanki, bularda bitta narsa, bir ikkita narsalar bor-da, bular yengil kelib hayot. Qaynana qaynotaning xizmatini qilmaslik, faqat ko'ngil xush. Erni o'zi bo'lsa bo'ldi ularga. Erni topib kelgani bo'lsa bo'ldi-yu. Hech qayta qiyinchiliksiz hech narsaga erishib bo'lmagan. Mashaqqatsiz hech narsa ham bo'lmaydi. O'sha erga tegma oson, eti yechma qiyin deydi buringilarimiz. Erga tegasan, eringni bir yo'lga ham solarsan. Eringni orqasida qancha odam turibdi-ku. Ularga ham muomala munosabat qilishing kerak edi. Ana o'shanaqasidan qochib yengil yelpi bitta kvartira oladi, ijara-pijara oladi, amallab er xotin bo'ladi. Shu qanday qilib yo'lni qidirib, bir erkakni yo'ldan ozdirib, shuni pulini olsam. Erga tegsam emas, erli bo'lsam emas, bolamni baxtli qilsam emas, yo'q bir amallab shu erkakni xotinidan yulib olsam, u menga shu olib kelib beraversa. Kiyintirsa, yedirsa, ichirsa, bu bilan sen baxtli hech qachon bo'lmaysan. O'rtoqlarning orasiga erim deb olib kira olmaysan. To'y bo'lsa restoranlarga men erim bilan keldim deya olmaysan. Qani gaplar o'ylashadi hammasi er-xotin. Men erim bilan keldim deya olmaysan, chunki bu seni ering emas, u birovni eri. Shunga ham siqilib o'ylanib yuribsanmi? Aytdim, boshing telefondan chiqmay qoldi. Gaplashib yuribsan telefonda. Murod akam uydagilarga qanday aytishi? Uyimdagilarni, ota-onamni hozir ularga aytsam yuraklik yomon bo'lib o'lishadi. To'polonni zo'ri bo'ladi uyda. Aytolmayman.
qochib ketdim. O'tirasam aytib. Vaqt o'tishi bilan o'zlari ko'nikishadi. Qochib ketib qayerga boraman? Uy beradi senga, olib beraman deyaptimi? Uy beraman, sharoitingni qilib beraman. Bo'ldi, nima yetmayapti senga? Uy beradi, hammasi senga qilib beradi. Uydagilaring ham ko'nadi, men aytdi desan-ku. Men aytdi desan ko'nadi. Shunga ham siqilib yuribsan, har narsalar o'ylab. Yoshing ham o'tyapti-yu, qara yerga tegishing kerak-ku. Yaxshi ko'rgan odamingga tegmasa nima qanaq yashash kim bilan yashamoqchisan? Bilmadim, opa. Boshim qotib qoldi. Murodsiz yashamaysan, bari bilaman. Qachondan beri gaplashyapsan qiz? Ani bolaga tegsam ham baribir ko'nglim murod ekadi. O'sha qochib ketdi, o'zing bilib ishingni qilavergan. Hammasi ko'nikadi hali. Ko'p o'tmay qiz navbatchilikdaman deb ketganicha uyiga qaytmaydi. Biz odatda bunday hollarda ko'pincha ota-onani qoralaymiz, biroq esqushni tanigan, o'zi tarbiya beradigan yoshdagi qizlarning ertasini o'ylamay bosgan qadami oxir-oqibat nafaqat o'zining qolaversa, ota-onasining hayotiga dog' bo'lib tushadi. Ah, bolam, telefoningni ol, jonim bolam. Oy, charchadim, senga telefon qilib nimaga olmaysan, bolam? Jonim qizim, qattasan, telefoningni ol, bolam, ol. Ya bolam. Ya olasın. Ichliman. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ha? Ro'y yemini qahvolda. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Tinchlik edasi, tinchlik. Kecha xizmat safaridan keldim. Qizimni so'raganda dejurstvoga ketdi deb nima qilding? Qani bugun endi? Oy adasi. Bundan biri yo'q qizingiz adasi. 3 kundan biri. Onasi, men senga qanchadan qancha aytdim. Voy onasi, erkalatvordingmi qizingni? Oy kunlar o'tib ketyapti, yoshi o'tib ketyapti. Qancha-qancha joylardan chiqdi sovchilar. Yaxshi-yaxshi joylar edi. Dasha mani o'zimni og'aynim qizingizni olaman, bering degan joylari ham bo'ldi. To'g'rimi? Ha, uchrashuvga chiqdi, ko'rishdi. Uni ham yo'q debardi. Men yuzimiz shubut bo'lib qoldi o'sha do'stlarning oldida. Voy talli urdi, nima qiling adasi? Uni o'sopo deb keladi, buni o'po deb keladi, uni ishlamaydi deb keladi, bunisi yoqmaydi deb keladi. Onasi, hammasiga san aybdor bo'lib qolding. Hayotda boshidan san aybdorsan. Mash qizlarni o'y tarbiyasiga qaragan, men sizlarni boqaman deb viloyatlarga chiqib ketaman. Oyda 2-3 marta ko'rinsam ko'rinaman bu uyda. Voy adajon. Men senga aytdim, voy qatta ushlagan, qatta ushlagan. Shukrdan biri yo'q. Bu nimasi endi? Kundan biri yo'q. Ishxonasiga borib kelinglar, anig'ini bilinglar. Qachon qaysi vaqt ketganini hech kim bilmasdi, demayapti. Ishxonasi ham telefon olmayapti. Dejurstvo deding, balkim dejurstvo otmasdir. Masalaga ishonmayman. Yo, dejurstvoga ketib o'tadi. Navbatchiligim deb ketdi. Xo'p, o'tira olmayman-dan. O'rtog'imni to'yi uni o'rniga ham turib beraman dedi. Mana bu tekshirmaysanmi? Nima qilib o'tiribsan uyda? Ishlamasang, uydasan. Nazoratda bo'lgan shu bolalarga deb nima qilaman? Hadib ham ota-onani ham ayblab urish ham kerak emas-da. Ota-ona hech vaqtda bolam yomon bo'lsin demaydi. De, haligini yarim kechasi soat 3tami borib o'yni egasiga yetildi. Kelishi bilan bizga qo'ng'iroq qildi 3mi kechasi. Shunda borib bosh olib keldim. Baribir yana qochib ketdi. Nihoyat bir kuni oila shaniga dog' tushiradigan, ota-ona qaddini bukadigan xabar bilan qiz onasiga qo'ng'iroq qiladi. Alo. Alo. Gavhar? Sanmisan bolam? Voy onang o'rgilsin. Qatlida yuribsan, jonim bolam. Voy bir oydan beri qidirmagan joyim qolmadi-ku. Bormagan kasalxonam qolmadi-ku. Nima? Men to'g'ri eshitdimmi, bolam? Qanaqa er? Qanaqa er? Qanaqa erga tegding? Sen o'ylab gapirmasanmi gapingni? Yo, xudo. Bolam bizani o'ylamadingmi? Men nima degan odam bo'ldim mahalla ko'y ichida? Otang nima degan odam bo'ldi, bolam? Ota-ona mahallada bosh egib yuradi. Ota-ona ko'cha-ko'yda bosh egib yuradi. Men endi shu ota-onalarga ham savol bergim keladi. Qizni tarbiya qilganda qayerda xato yo'q qo'ydingiz? Balki uni birinchi talabini so'zsiz bajargan.
balki u kiyinib chiqib ketayotganda qaramagandi, balki u o'ziga o'zi ja chiroyli bo'laman deb har xil labini shirib boshqa qiyanlarda befarva bo'lgandir, balki qattadir xatoga yo'l qo'yganki qiz adashib ketdi. Ming xarchand qiling, u o'ziga yo'l har qanaqasiga ham topadi. Ming bir joyda yottirmasangiz ham, qoldirmasangiz ham alla egasi ming poylasin, o'g'ri bir poylasin qilib baribir yo'l topadi u qanaqasi. Lekin o'ylamaydiki, oxir bir kun borim boshim davolga taq etib tegadi, shu ota-onam kunimga yariydi mani, bularni boshini ham qilmay, bularni nomusga o'ldirmay mahallada bosh ko'tarishsiz bo'lmasin bular, deyishi uni o'ylaydi. Hadim ota-onani ham ayblash ham kerak emas. Menga qaytib telefon qilma. O'sha yo'q ketgancha bo'lib ket. Yo'q bo'lib ket bolam, yo'q bo'lib ket, yo'q bo'lib ket. Sharmanda qilding, sharmanda qilding. Otang bosh ko'tara olmay yuribdi, sharmanda qilding, sharmanda qilding. Senide bolam yo'q. Senide bolam yo'q, kechdim sendaga qizdan. Bergan sutlarimga rozi emasman, bergan sutlarimga rozi emasman. Rozi emasman. Uni so'z bilan ifodalab bo'lmaydi, uni nomusi, uni ori. Men tasim bilaman, hattoki ko'chib ham ketdi mahallada. Ko'chib ham ketdi. Odamlarga aralasha olmaydi. To'rtta odam ichiga kirib bemalol gapini gapira olmaydi. Hali yomondan Xudo bezor deydi-yu. Xudo o'ziga insof bermasa agarda, agar har tarboy aytganimdek har taraflama qisqulga olgan taqdirda ham baribir o'sha yo'ldan qaytmaydi u. Oq yuvib, oq tarab, ne yaxshiliklar bo'lsa ilinib, o'zi yemasdan yedirib, kiymasdan kiydirib, kamolga yetkazgan ota-onaning gunohi nima? Gunohi uni yer ko'kka ishonmasdan, hech kimdan kam qilmasdan, farishtadek asrab avaylaganimi? Nahotki farzand bema'ni istak, orzu havaslarini ota-ona rizoligidan, qadr-qimmatidan ustun qo'yishi mumkin. Onaizorning qalbidan otilib chiqayotgan nolayu faryod qizini baxtli bo'lishiga to'sqinlik qilmasmikan? Va alaykum assalom. Sizga chiqmoqchi bo'ldim, yaxshimisiz? Shu yerda ekansiz. Opa yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukr. Qani o'tiringsiz. Uydagilar kelinlar hammasi. Xudoga shukr, Xudoga shukr, rahmat. O'zingiz tuzukmi? Rahmat. Bolalarim yaxshimi? Katta bo'lishyaptimi? O'zingizga chiqmoqchi bo'lib turdim, yaxshi ko'chada ekansiz. Oynadan ko'rib, yoningizda bir iltimos bilan keluvdim. Voy, juda yaxshi. Nima gap? Tinchlikmi? Ozgina pul so'rab chiqdim. Pul? Xo'p, nimaga? Tinchlikmi? Bolalarim bog'chasiga pul topolmay qoldim. Kimdan so'rashni bilmadim. Yaqinlarim ham uzoqda. O'shanga men xijolat bilan yoningizga chiqqandim. Voy, nega xijolat bo'lasiz? Qo'shni bir-biriga yordam beradi-da qizim. Sizni xabaringiz yo'q, bormi, yo'qmi bilmasam. Tinxona xo'jayini bilan yashab yurardim. Ikkinchi xotin bo'lib tekkandim opa. Hali ikkinchi xotinmisiz? Esim bo'lsa shu ish qilarmidim. Endi afsuslanyapman, o'sha ming kech o'sha afsuslanish foydasi yo'q. Ikkita farzandingiz bor-a? Ikkita farzandim bor-a. Nega hozir eringiz qayerda? 10 kundan beri yo'qlar. Birinchi xotiniga vafo qilmagan, menga vafo qilarmidi? Yana bu kimni topgandirlar-da. Oguncha ming va'dalari berdi. Turgan uyim ham ijaraga turaman opa. Seni aldiydi, yaxshi ko'raman deydi. Yaxshi ko'radi, balki yaxshi ko'radi, lekin oilasidan ajralmaydi. Nima sababdan ajralmaydi? Bir xillari demak, ota-onasidan qo'rqadi. Ota-onasini boshini egishni istamaydi. Bir xillari demak, uydagi aka-ukalari, opa-singillariga qandaydir bir dod yeyishni istamaydi, lekin xalq biladi. Men misolchim bilaman, bir necha oilalarni bilaman. Davo qilib, bir xil qo'shnilari havas qiladi. Hamma narsani olib berdi. Mahallaga kiradi, osh yeydi, mahalladoshlar birga o'tiradi, lekin baribir kechqurun uyiga ketadi. Uni uyi bu emas. Kunduzi bekinib, hammadan yashirinib, hech kimga ko'rinmasdan, "Sen meni xotinimsan" deb yolg'on xotin tirnoq ichida. Birga yashaydi-da, asosiy uni uyi uyoda-da, o'tda bolalari bor, o'tda xotini bor, haqiqiy xotini bor, o'tda ota-onasi bor, o'shalar oldiga boradi. Sen kimsan? Sen molga, mulkka, boylikka,
o'zingni boylikka intilgan xirsingni tindiruvchi ayolsan. Sen şu erkekdan tug'asan bola, lekin bu bolang bechora otasiz. Bu bolang hammani ichida maktabga borsa, bog'chaga borsa, lekin voyaga yetsa, meni otam deya olmaydi. Chunki u ota tan olmaydi. Etma meni deydi. Birovni erini kutishdan charchadim. Ikkinchi barib ikkinchi ekan. Birovni eri, birovni eri ekan opa. Bolalarimu dadam qani deb so'rib ezvoryapti. Bu savollardan hali ham o'zimga hazm qila olmayman. Mana necha kundan beri yo'qlarda. Na ro'zg'ordan xabar oladi, na tirikchilikdan xabar, na pul-muldan xabar oladi. Ha, o'zganing baxtini yarim qilish insonga to'kis saodat olib kelmaydi. Bokira qizni o'zining hayotiga havas uyg'otgan juvon ayni damda baxtsizligidan dunyo ko'ziga qorong'u ko'rinmoqda. Biroq endi kech, uning hech qanday da'vo bilan murojaat qilishiga asosi yo'q. Ikkinchi turmush bu qonuniy nikohdan o'ta olmaydi. Bu degani ikkalasini er-xotin sifatida hech qanaqa huquqiy oqibatga keltirib chiqarmaydi. Masalan, o'rtada qanaqadir nifoq bo'ldi, ajrashadigan bo'lsa yoki bir-biri bilan shu oila dars ketadigan bo'lsa, endi qo'shtirnoq ichidagi oila deb aytamiz, chunki bu ikkinchi oila. Qonuniy oilasi turibdi, bu ikkinchi oila. Demak, buning hech qanaqa huquqlari yo'q. Voy ana qizingizdan kelyaptilar. Assalomu alaykum. Voy, keldingmi? Ha. Yaxshi o'tiribsizmi? Xudoga shukr. Qandaysiz? Yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamasdan katta qiz bo'lib yuribsizmi? Ha, rahmat. O'qishlaring yaxshimi? Tugadi bugun. Ha, juda yaxshida. Mayli, opa, men bora qolay. Mayli. Kechki tomon chiqsangiz, olib chiqib ketasiz. Xo'p, salomat bo'ling. Yaxshi boring, qizim. Tinchlikmi, oyi? Nimani olib chiqib ketishadi? Voy, qizim, qaraya. Mana shu kelinning 3-chi etajda turadi, bilasan-a? Ha. Ikkinchi xotin bo'lib tekkan ekan. Shu kelinmi? Ikkinchi xotin bo'lib tegib, ikkita farzand ko'ribdi. Yo'q. Mana o'zini bola chaqasiga vafo qilmagan o'sha erkak ikkinchi xotinni bola chaqasiga vafo qiladimi? Oyi, shuncha bola chaqasi bo'lib turib, ikkinchi xotin ekanmi? Hali ham ishongim kelmayapti. Albatta, mana endi pushaymon qilyapti, o'ziga kelmaydi endi pushaymoni. Hozir shunaqa yigitlar juda ko'p. Ozgina moli dunyosiga ishonib, bu qizlarni boshini aylantirib, ikkinchi, uchinchi xotin qilib olishyapti. Tag'i sen ham kallang boshing aylanib, bir ishni boshlab o'tirmagin. Oyi, oyi siz bilmaysiz-da, birikta dugonalarim orasida ham bor shunaqalari. Boy o'tchalarni boshini aylantirib olib, mazza qilib yashayman. Badavlat bo'lib yashayman, xonzodalar deb, ikkinchi xotin bo'lib erga tegishga ham tayyor ular, rozi bir xillari. Seni ham o'shalarga havasing kelib, yana sen ham bir ishlarni boshlab yurmagin. Adashish oson, lekin qaytib safga kirish juda qiyin. Yuzga dog' tushishi oson, u dog'ni ketirish juda qiyin. Shuning uchun bolalarimiz hech qachon adashmasin. Adashib qolsa, ota-ona aybdor. Ota-onani boshi egiladi. Har sizni ko'rganda xijolat bo'laman. Pulingizni hali olib chiqib bera olmadim, opa. Bir haftada olib chiqib beraman degandim. Oyligim ham chiqmadi, aksiga xo'jayinim ham olib kelaman deb haligacha yo'qladi. Mayli, mayli, xijolat bo'lmang. Tushgan zahot topganingizda berasiz. Shu yerdasiz, qizim. Xijolat bo'lmang, xijolat bo'lmang. Nega yo'qmi endi kelishmayapti bu holga tushaman deb aytmang. Bir kun shunaqa yashayman, hech qachon o'ylamaganim. Yeganim oldimda, yemaganim orqamda edi. Tagimga mashinagacha olib berib qo'yib, hamma narsani muhoyo qilgan er. Hozir o'zi ham yo'q, puli ham yo'q. Mashinani ham sotib olib, oilasiga ishlatib olibdi. Mendan bir rog'i so'ramapti, opa. Dardimni kimga aytishni bilmay turibman. Uyda bir tiyin pul yo'q, bilasizmi? Ijara haqqini ham pulini so'rab kelib turishdi. Siz yoningizda ham rasa ham xijolatdaman. Voy, xijolat bo'lmang, mayli qizim. Ikkinchi turmush hech kimga ravo ko'rmayman. Albatta, albatta. O'sha payt kattalar gapiga kirsa shu ahvolga tushmasdim. Hamma ayb o'zimda bo'ldi. Mol dunyoga uchdim. Qani o'sha mol dunyo? Hech narsa qolmadi-yu. Quruq o'zim bolalarim bilan tashib ketdi. Ming afsuski, juvonning boshiga tushgan tashvishlar ko'p o'tmay, ota-onasini zor qaqshatgan qizning boshiga tushadi. Ayol uchun farzandini bag'rida ko'tarib yurishdek eng baxtli daqiqalar uning uchun zulmatli onlarga aylanadi. Murod aka,
Bir haftadan beri kelmaysiz. Bir og'iz xabar olgisam kelmaydi. Ahvolim nima? Nima yeyapman, nima ichyapman, ishingiz ham yo'q, a? Dardi xayolingiz telefonda. Kelsam nuqul pul so'raysan. Nuqul pul, sani bilmayman tanglayingni pul bilan ko'tarishgan. Nima qilay, uy pulni so'rab yotibdilar. Uy beraman degan. Men o'zi bitta gapni aytdim, senga o'zi shu gapni aytish uchun keldim. Sen bilan yashashni boshlaganimdan beri, sen bilan uchrashishni boshlaganimdan beri ishim ham orqaga tortib, biznesim ham orqaga tortib yotibdi. Sanda ayib. Men nima qildim sizga? Sanda ayib. Sen bilan aytaman, undan oldin zo'r ishlab yurardim, zo'r pul topib yurardim. Hozir bilasan, men ko'chadan qancha qarzga botib ketdim. Murod aka, qarz bo'lsangiz mendan emas-ku, o'zingiz uylangan. Men sizni deb ota-onamdan kechgan bo'lsam. Men o'sha paytda ko'zingni suzmaganingda senga ikki dunyoda uylanmasdim. Sen menga qara, ikkita bolam bor, oilam borligini bilib turib, shu yo'lni o'zing tanlading. O'zing tegding menga, to'g'rimi? Endi mana bu kvartirangni, boshqa narsangni men o'zing hal qilib, o'zing to'lab yurgin. Mani sharoitim hozir 0 ga tushib qolganman, qarzga botib yotibman. Keyin mana bu bolani ham aytamanki, ertaga mendan davo qilib oldimga kelib yurmagin. Men uchun oilam birinchi o'rinda turadi. Hali qiz bola deylik, turmushga chiqmagan, ota-onasini boshini egib shu erkak bilan ikkinchi xotinlikka rozi bo'lganmi yoki o'ynashga, men ikkinchi xotin degan so'z tan olmayman. Chunki bizda qonun bo'yicha bitta xotin FHDdan o'tadi, pechat uriladi, mana u xotin. Hali nima o'qildi, nikoh o'qildi, u xotin emasdi, baribir u o'ynash. Demak, u ayol o'ynash deylik, vaqtinchalik. Baribir bu erkak o'zini birinchi xotinini, o'shandan bo'lgan bolalarni qumsiydi, ularni ko'rgisi keladi. Vaqt keladi deb, bu endi meni erim bo'ldi deb, u erkakka FHDdan o'tmagan, bironta guvoh yo'q, mayli guvoh bo'lsalar ham, ular nima o'ynash sifatida yashayapti deydi, ikkinchi xotin demaydi. Men misol uchun deya olmayman shunaqa deb, mana u bilan yashaydi deb tug'adi. Mana bolamga ota familiyasini bermaydi, ota ismini bermaydi. Bola bechora ham umrini oxirigacha otasiz bir tug'ilgan pechat tamg'a bosildi unga. Nikohimizchi? Qanaqa nikoh? Zaks qog'ozimiz bormi? Kimga isbot qila olasan u nikohingni? Xudodan qo'rqing, Murod aka. Sen qo'rqding Xudodan. Ota-onangni qaqshatib qayt, mani yonimga kelganingga sen qo'rqding Xudodan, mana. Men sizni deb keldim, va'dalaringizga ishonib keldim-ku. Nima va'da qilganman senga? Nima va'da qilganman? Uy beraman dedingiz. Mashina beraman dedingiz. Baxtli qilaman dedingiz-ku Murod aka. Xudodan qo'rqing. Sen meni baxtli qila oldingmi? Men seni baxtli qila oldimmi? Mana rosa harakat qildim, foydasi bo'lmadi. Sen bilan baxtli bo'lmas ekan odam. Xullas, kvartirangni ham o'zing to'lab ol, menga qaytib qo'ng'iroq ham qilma, meni qidirmayam, xo'p? Nima deganingiz bu, Murod aka? Tushunib turibsan-ku. Nima deganingiz bu? Bo'ldi, meni bezovta qilma, men oilamni, men bitta seni deb ishim ham, men bitta orqaga tortib ketyapti, oilam bilan ham atlashing ham yomonlashib boryapti seni. Aybdormasman. Menga rol o'ynama, bo'ldi. Aybdormasman-ku, Murod aka. Qaray. Hayotda ota-onalarning boshiga bunday ko'rgulik tushmasin. Turmush qurish arafasida turgan hech bir qiz o'tkinchi xoyu havas deb bu yorug' dunyoda u uchun borini beradigan yaqinlarining yuzlarini shuvut etmasin. Zero inson duo bilan baxtga erishar ekan, mudom ota-onalarimiz rozi rizoligini olib, ular duolariga sazovor bo'laylik. Ko'rsatuvda ko'tarilgan mavzudan xulosa chiqarasiz degan umiddamiz. Yana efir orqali ko'rishguncha omon bo'ling.